Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Yigitlarimiz parlasin, yashnasin, yigitlarimiz urushni ko'rmasin. Xudoya xudovanda, Xudoyjon, hammani osilasin, yurishlar orqa og'ib yo'g'ib ketsin. Hammaning topqoni to'yga buyursin. Sizlarga ham rahmat. Onalar bar olam qushi xonadir, onamizni maqtasak dil qonadir. Farzand uchun kim tumanib yonadir, onadir ul. Onadir ul onadir. Hurmatli mehmonlar, endigi tabrik so'z navbatini mana shu yon qo'shni jon qo'shni deydi.